Salom kanal a'zolari, hozir Adobe Audition CC 2018-ni mana rus tiliga o'tkazamiz, shuning uchun raspoloženiya fayl qilamiz yoki qayerga ustunovka qilingan bo'lsa, o'sha faylni ochamiz. Va Telegram kanalga tashlab qo'yaman, application degan bor, izlay chiqib ichini ochamiz. Uning ichidan rus va dikt popkani ustunovka qilingan popkaga kopiya qilib olamiz. Shundan so'ng IMT popkaga kiramiz, hamda applicationni ham kopiya qilib olamiz. Va orqaga qaytib, ham rus ochib qo'ysak, ruski, okey.